İlk oyun çıkıp ki, Hamza Kulgan yürüdü. Ozan Kulgan başladı kuraştı. Surhan Dariyo hem de Çırakçı Polvanlar bana kuraştı başladı. Bura Triko, Surhan Dariyo, Ozan Polvan, Kum Kurgan. Kuk Triko, Çırakçı Polvan. Bikon. Kalas. Kurgan Polvanlar kuraşı yaptı. Kum Kurgan'dan Ozan Polvan. Yakış kuraşadı, niçiyası yok. Atakı 3 polvanlardan. Yaması kadar. Rekord. Ova. Halol. Ozod polvon g'alaba qozondi. Polvon ikkinchi polvon bilan kurashyapti. Mana origa mana Qashqadaryolik yiqtirdik. Hamma polvon chiqdi. Qashqadaryolik polvonlar mehmon bormi, mezbon bormi, kim baxtiyamang? Ashaqa qiladigan polvon bu. Kebaqta. Samsha turibdi. Origa bor, origa. Xayrli falon bekormisiz? Iskandarga bekormisiz? O'ng qo'limda yigit, Toshkentdan. Rustam falon. Qamashilik polvon g'alaba qozondi. Ro'zimurod polvon. Kamerani ko'rsatib tur. Sen arqan tushib tur. Jamoat polvon. Musobaqa emas-ku bu. Sherzod polvon kurashni boshladi. Polvon halol yetibdi. Uni origa yana Surxondaryodan Alisher polvon keldi. Bulat izoti. Tur yüzlüyüsü. Halallar yıktı beni. Alış polman çıkardın. Diğer polmanla. Ha? On kolumda yüz Murat polman çeyrek. Yüz Murat polman. Sadır polman. Bülent Zatı. Halol haromini bo'shmaka bo'lib bormi? Xayrli bo'lsin. Bunday qaraysiz. Oh. Sherzod polvon g'alaba qozondi. Eshon bo'y, sizmi bularga? Yo'q, men uboy, uboy. Sherzod atrobotkani ana o'si aytadi deydi-ku, malades. Ana atrobotkani qilyapti, premlari ochilyapti, malades. Lekin yaxshi olish bo'lyapti, malades. Haqqi, bakovulga ham gal yo'q. Bo'l, bakovullarga ham gal yo'q. Origa Qashqadaryoga keldi. Bo'ldi, bo'ldi. Sherzod polvon 50 dollar 200 mingga 200 ming kurashyapti.
Şu ilk defa olarak bir de şöyle tersey değiller. Büyüğünü karayın. Kastını karayın. Mas geçiyor o ya. İşe bu. Kudurge sanat bu. Yavyo. Yavyo. Jira polvon. Yok sola Shoshma, shoshma. Shuladingmi? Yo'q, yo'q. Shosh. Qo'yib yuborgan. Qo'lini chiqarib o'tib chiqdi. Bir sakraydi. Aka, vaqt kerak. Surxondaryolik yigit qo'yilman deb chiqib ketdi. $50 200 ming zotini bering. Bitta chiroyli qarsak usiz qolmaganga. Jera qolmon g'alaba qozondi. Zumrad polvon. Qo'lni tuta beraveraman. Tamasha. Qaysin polvon akasi. Tor bo'lib yiqilmadi. Davay, ha. Hamma polvonlarimizga 2 kun 2 kun vaqt bering, qiling. Ikkinchi tovoq. Surxondaryodan. Ismingiz Ikrom, ha? Ismlari Ikrom. Kilishkalari Buyur polvon. Kitobdan. Qashqadaryo kitobdan. Jalol aka. Ikkovlarining zoti. Tuyxonadan. Bir hukkiz. Ustiga 200 ming so'm zoti bor. Halollab yiqitib oladi. Bitta qarsak bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Sarvarga beray o'zingiz sarvarga. Uchinchi tovoqda Sarvar Shomurodov olishadi. Bitta qarsak bo'lsin. Hasan Jalol aka sevgami? Yo'qmi? Keling siz. O'n qo'lida yigit. Hasandan Elbek polvon. Chap qo'lida yigit. Chiroqchidan Sardor Shomurodov. Bularning zoti Turxonadan $50 500 ming so'm bor. Halollab yiqitib oladi. Amin. Allohu akbar. Botir polvon keling. Tamasha tutishdi. 4-chi tovoqqa Botir polvon olishadi. Talabgor kisin. Kim bo'lsa deyapti. Talabgor mubo'y bilan olishaman, kisin olimga deyapti. Polvon keling. Botir polvon, kiyinib keling, zotsiz aytaman. 5-chi tovoq. Qarama polvon keling. 5-chi tovoq. Son qosondan qaraman polvon ko'tardi. Unga talabdi. Chiroqchidan Sardor polvon chiqdi. $1 million. Halollab yiqitasa amin. Allohu akbar. Xo'p. 6-chi tovoq. Telefonga keling. Shu ukam bilan bitta olishib bering. Oltinchi tovoq.
huzurda Mirjalol polvon. Unga talab qilib juda kasbi. Kasbidan juda polvon. Ularning ham zoti 1 million halollab yiqitib bo'ladi. Amin. Allohu akbar. Shigirsiz kiring. Bir chiroy zot qo'yaraman. Kiring uka. Kiring polvonjon. Молодец. Mehnat qilgan. Afsona desak xato bo'lmaydi. Haqiqiy Qashqadaryoning tirik afsonasi Sherali Jumay. Necha kere Osiyo chempioni, 2 kere jahon chempioni Sherali Jumay. Bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Boshqa otda Sherali Jumay bo'lishadi. Chinib kelasiz. 32 aytam Sherali Polvon. Amin. Allohu akbar. Sarvar Shomurodov kurashyapti. Jula polvon, Mirjalol polvon kiring. Ne marhamat, mehrimat hamma desa deydi. Man bir ordagi polvon shavjam uchun. Bo'y aka, to'g'ri yaxshi bo'lar aka. Ha, Sanjar aka. Jula polvon kiring, Jula polvon. Mirjalol polvon kiring. Kechiringlar, farqida ikkilar qildi. Soni ko'rib ikki. Ne, obgen, enogusku. A tar sarkini mi tarish? Samsa da merim bu. Dilshod aka. Dilshod aka. Ana shu olishayotgan yigitlar 3-chi tovoqda polvonlarni suyagini xo'rlamaydi. Biz ham shunaqa. 2-chi tovoqda kitobdan Jalol aka. Eng katta polvonimiz. Surxondaryodan Ikrom polvon. Bularni zoti to'yxonadan bitta tirik hukkizi bor. Ustiga 500 ming so'm zoti bor. Halol yiqitib oladi. Bitta qarsak bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xayrli polvon, Xudoga qarab to'g'ri boring. Kitob Jalol kurashyapti. Davramizda 2-chi tovog'i. Mirjalol polvon keling. I bir-bir bo'lib turibdi bular hisobi bo'yicha. Hazliddin polvon. Kitobda. Hazliddin polvon. Keling polvon. Sizga talab yo'q. Keyin o'sha kun kurashda Jalol polvon ikkovi bir-bir qayd etib turibdi polvonlar. Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'linglar. Podpiska tugmasini bosib qo'ysang, kelib turar xabarlar. Xudo xohlasa 5 kun, 6 kun izimma izin. 6-chi tovoq. O'ng qo'limda yigit. Qashqadaryo. Ko'pda lokatsiyalar. Huzurdan. Hammasi. Mirjalol polvon. Ko'rsatilib ketaveradi. Olish. Qo'limda yigit. Kasbidan Qashqadaryo kasbidan. Basini kommentariyada. Ikkovlarining zoti 1 million. Halollab yiqitib oladi. Amin. Allohu akbar. Hozir hamda bularga bakavunni qiladi. Nurxon Sattor. Marhamat, keling Nurxon Ishonbo. Keling, aylanib o'tirma shekilingizda. Yuraba. Yuraba polvon, bera kelinglar, bera kelinglar. Kelinglar baqa. Ha, gavjumda bu qapdi. Ha, o't qarrag'a. Xayrli polvon. Ne bo'ri joyashatdi ki? Bo'ri. Yo, bunisi. Ha, keyin
Yaqinga juda yaxshi to'y o'tkazishni juram. To'yni egasining tog'asi bor-da, Odilbek, O'ktambek. To'g'alar ism deb Ochabek ukam zot beraman deyapti. Bir kelib menga ko'rinib qoldi. Surxondaryo bilan Qashqadaryo olishyapti ikkinchi tovoqqa shularni zotini ustiga bizni bir og'aynimiz Salim degan polvon yigit bor o'shani zotdan nomidan 100 ming so'm zot yana bitta qishloqdoshimiz bor Ma'ruf degan yigit uni nomidan ham 100 ming so'm bir ho'kiz 400 ming bo'ldi shular Dushod aka, ogohlantiring. Bir marta ogohlantirasiz, yana bir marta ogohlantirasiz. Uchinchisiga boshlayorsa halol. O'g'onlar. Oyunlar çekkeden gapirmen, bana ona kadar da internet, burada yavun bir oğuz, bize kesinçliğimizde bir metri koçu biraz. Şu videonu kayıtlarınız aldı ile hazır. Kim aldı? Siz aldınız mı? Oyun. Hoca, düşkenden ki oyu aldın değil mi? Düşkenden ki oyu aldın. Bu kutlama ben, onun kutlamını kutluya kadar kaydedemem ben. Bu sürü kalama oku olur mu? Koşma, koşma. Kim? Sardor, bu Allah'dan ishlab tortib ketibsan. Gapimni eshit, hali videoga turibdi. Videoni ko'rib aytayapman. Birinchi uchganligi sen Allah'dan ishlagansan. Keyin sen tushib ketasan. Ikki oyoq qo'yishsan. Bekor. Qo'yishsan. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Internetda hammasi turibdi. Buni hech kim yaxshi yozmaydi. Bekor qo'yishsan. Deyman. Halol bir minutda halol haromi toza ko'rsatib berdi. Bitta bloglarimizga xarsak bo'lsin. Sizlarga. Sizlarga shukr. Rossiya, Rossiya, Italiya, O'zbekistonning qiyasiga muxlis bo'lgan butun million odamlar hammasi ko'ryapti. Hozajon, o'sha musofirda yurgan yurtdoshlarimizga ham katta rahmat. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, kelib eng ko'zda hozirgacha birinchi tavoqqa olish kelayotgan Shirali Jo'rayev. Birinchi tavoqqa bitta tirik oti bor. Ustiga 500 ming so'm zoti bor. Bunga Fazliddin polvon olishadi. Keling Fazliddin polvon. Fazliddin Milliyev, keling. Fazliddin polvon keling. O'zbekiston chempioni. Keling Fazliddin polvon. Yo'qingizga rahmat polvon. Sizni ham boringizga shukr. Sizni yoshingizda yigitlar hammasi yigitdi kunni sig'ida. Men menim. Talab qilib chiqyapti ikkovlarni zoti. Bitta tirik oti bor ustiga. Bitta tirik oti bor. Gashtak do'stlarining nomidan 400 ming so'm. Pochchalarning nomidan 600 ming so'm. 1 million so'm bor.
halol yiqitib oladi. Bitta qalsang uzoqlaringlar. Bosh tarafda. Hali bola kiyib kelin. Otabekni qo'chchalari 600 ming so'm zot qo'ygandi. Birinchi davoqda Surojon olib kelib bering zotni. Bekir. Og'aylar Botir polvonga kesin bitta polvon. To'rtinchi davoqda ko'targan. Qamashilik Botir polvon to'rtinchi davoqda ko'targan kesin bir kishi. Bitta polvon kesin. To'rtinchi davoqda. Onu şimdi falan olmaz mı? Dur be. Mayna. İmkanı iki yapıyor. Mürzevet falan kilin. Haram falan kilin. Qoyil bo'ldi Fazli Meliyev mana ot topshirilyapti. Shiral Jurayev g'alaba qozondi. Jalol bilan. Bitta qarsak bo'lsin. Jalol bilan bo'ri polvon bir qishyapti. Shiral Jurayevga mana ot topshirilyapti. Boshlaydilar. Toy toyga aylashsin. Chegaralarda hammasiga
Salamat bo'lsin. Har yil elimizga to'y.